Panorama Airways xususiy aviakompaniyasi parvozlari kechikishi natijasida bir guruh ziyoratchilar Jidda va Madina shahridagi aeroportda qolib ketishgan edi. Mazkur holatni turizm qo'mitasi o'rganib, bir qancha mas'uliyati cheklangan jamiyatlarni ziyoratchilarga noqulaylik tug'dirgani uchun ogohlantirdi. Oradan bir hafta o'tib, holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Bu haqda Bosh prokuratura xabar bermoqda. O'zbekiston Respublikasi Transport prokuraturasi tomonidan vatandoshlarimizni umra safaridan qaytarish choralarini ko'rmagan hamda boshqa jiddiy qonun buzilish holatlariga yo'l qo'ygan xususiy aviakompaniya mansabdor shaxslariga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Jinoyat ishi doirasida bir nafar shaxsga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Ish bo'yicha haqiqatni aniqlashga to'sqinlik qilish holatlarini oldini olish maqsadida boshqa tafsilotlar oshkor qilinmaydi. Ma'lum bo'lishicha, fuqarolarni umra safaridan qaytarish choralarini ko'rmagan hamda boshqa jiddiy qonun buzilish holatlariga yo'l qo'ygan xususiy aviakompaniya mansabdorlariga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi yuzasidan Transport prokuraturasi tergov harakatlarini olib bormoqda.